Nima qiladi? Mahallada hozir 5 yildan 2 yilgacha biznesga birinchi qadam, biznesga ko'mak, ha? 4 yil. Nechi foizdan endi u? 23 foiz. 25 foiz. 25 foiz. Benim katta 300 ming so'm 5 yildan 2 yil imtiyoz bilan 100 million 300 million so'mgacha, ayollarga 21%, erkaklarga 23%, shunaqa. Men qarang, shuni endi garovi bormi? 100 million. 100 milliondan 300 milliongacha garovi bormi? Garov qo'yiladi, men shunday beriladi. Garov 300 million yuqorisi garov bilan beriladi. 100 million yuqori. 100 million yuqori. 100 milliongacha sug'urta. Sug'urta yoki mana ish haqi bo'ladi. Ish haqini garov qilsak bo'ladimi? Biz bir ikkovimizga bitta bitta yeb ichib turadi. Kamaydi deyapti. Kalla ketyapti hozir. Ha, hamma Shunday. Man tering. Rasmga aloqa bo'ldi, tamom. Bular bo'lyapti 892. Qolin o'qib ketdi. Yomon. Braziliyaga 16ni ko'tar, Toshkent chiqyapti-da. Norozi bo'ldingmi sen? Ketamiz. Hozir, hozir bir minut. 151 16ni ko'tar, Toshkent chiqyapti deyapman senga. 11 bo'pti. Norozi. Hozir. U yoqqa borgandan keyin Arabga ketdi, Arabga chiqib ketdi, Arabga ketdi. Hali notariusga borishimiz kerak deyapsizlar. Hali banklarning nimasini taqillasa kerak u yerda, ha?